Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz tomoshabinlari, qadrdon do'stlar. Ayni vaqtda Andijon viloyati, Asaka tumani Qortepa qishlog'idamiz. Bugun sizlarga tom yopish qanchaga tushadi? Shu haqida ma'lumot berib o'tamiz. Qadrli tomoshabinlar, demak, uy proyekti bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, hozir ularni tepadan turgan holatda tanishtirib qo'yaman. Xo'p, bu yoqda bitta yotoqxona, bitta bolalar xonasi, o'rtada koridor, so'r uchun mo'ljallangan joy. Mana ko'rib turganingizdek, kenggina, ya'ni 3,5 metr darvozaxona joylangan. Bu yer yana bitta yotoqxona va narida mehmonxona, o'rtada koridor joylashgan. Qadrdon tomoshabinlar, bu uyga umumiy hisob 30 ming g'ish ketgan, 410 so'mdan ustalar xizmat qilgan. G'ishni olish narxi esa o'zlari qo'yishgan, olish narxi esa 400 so'mdan xarid qilishgan ba'zi birlarini. Xo'p, umumiy usta haqqi 13 million 400 ming so'm bo'lgan, 2 kamaz tuproq to'kilgan, 2 kamaz tuproqni narxi esa 800 ming so'm bo'lgan. Endi tomni yopilish narxlari bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsam, uy P shaklida qurilgan, ya'ni ruscha P bo'lib, orqasi 2,5 metr ko'tarilgan. Hozir tepasidagi xori haqida ma'lumot beramiz. Oldi esa 50 santimetr qilib ko'tarilgan, mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu taxtdan razmeriga to'xtaladigan bo'lsak, 360 ga 11 santimetrni tashkil etadi. Xo'p, keling dastavval to'sillar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, uy ichiga to'sillari 65 santimetrdan tashlangan to'sillar, o'zlarining uylaridan chiqqan, shuning uchun narxini aytib o'tdimiz, ya'ni sotib olinganlar. Lekin bozorda to'sillarni, bunaqa to'sillarni narxi 100 ming so'mdan boshlanadi. Endi katta kichikligiga qarab. Shlipovkalar narxi kuni kecha olishda 1 kvadrati 15 ming so'mdan xarid qilinibdi. Qadrdon tomoshabinlar, shu pastdagi ma'lumotlar, endi tepadagi ma'lumotlarga o'tadigan bo'lsak. Xo'p, reka haqida kelgan ma'lumot beramiz. Orqasidagi mana bunday yog'ochlar ba'zi birlari o'zlaridan chiqqan, ba'zi birlari haqida ma'lumot beramiz. Xo'p, 3,5, 4, 5 metrlik yog'ochlari 35 ming so'm, 40 ming so'm, 25 ming so'mdan olishgan, endi katta kichikligiga qarab. Xo'p, tepasidagi xoriga to'xtaladigan bo'lsak, 14 santimetrga 6 santimetrni tashkil etadi. Buni 125 ming so'mdan oldim deb aytyapti uyni egasi. Xo'p, qadrdon tomoshabinlar, endi starapilarga to'xtaladigan bo'lsak, starapilarni o'lchami 6 metr, bunaqasiga, ya'ni bunaqasiga 11 santimetr, bunaqasiga esa 3,6 hisoblanar ekan, o'lchab ham ko'rdik. Mana bundaylari esa orzon ustalar, tajribali ustalar, tomda as ustalari, shuning uchun bu manzilni tanlaganmiz va ustalarni shu asligiga qarab tanlangan. Xo'p, qadrdon tomoshabinlar, mana bunday holatda u yoqqa va bu yoqqa bo'lib, bu yoqni ham ko'rsatib o'tamiz. 25 ta 6 metrlik starapil ketyapti ekan. Starapilni qishda olib qo'yilgan ekan, lekin bozordagi narxi 82 ming deb aytilyapti. Mana bunday ko'rinishda to'liq ma'lumot berishga harakat qilyapmiz, shuning uchun videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qiling. Xo'p, endi ko'cha tarafga to'xtaladigan bo'lsak, ko'cha tarafimiz mana bunday. Bu ko'cha tarafga 60 ta, umumiy ko'cha tarafdan 60 ta 4 metrli starapil olib kelingan ekan va bu joylariga ham qo'yib ketilgan starapillarimiz. Shuning uchun shuni hisobiga 60 ta ketyapti. Qulliklari esa Rossiyaga boshdan 10 ming so'mdan xarid qilingan va mana bu yog'ochlar ham o'ziga yarasha bozorda olishingiz mumkin, talashib topishgan holatda. Umumiy hisobda 60 ta starapila 4 metrlik ketyapti, 50 ming so'mdan xarid qilishgan ekan. Xo'p, endi shiferni narxi esa, keling shiferdan oldin rekaga to'xtaladigan bo'lsak, buni ham qish mavsumida olib qo'yishgan, lekin bozorda rekani narxi 4,5 ming so'mdan 6 ming so'mgacha 1 metri bo'lyapti. Shifer 42 ming so'mdan xarid qilishgan ekan. Albatta qish mavsumida, hozir necha pul ekanligini avvalgi videolarimizda aytib o'tganmiz. Qadrdon tomoshabin, ustalarimiz ishlayapti. Ustalarning xizmat narxi esa 45 ming so'mdan, ya'ni loysiz variantda bosib berishadi.
telefon raqamlarini opisaniyada yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aziz ustalar sizni xizmatingizda bo'lishadi. Bu yerda menga bir narsa yoqdi, qadrli tomoshabinlar. Mana ko'rishingiz mumkin, bu pastki qismi darvozaxona. Darvozaxonadan tepasiga mana bunday to'sinlar tashlangan, ya'ni 5 metrlik darvozaxonaga og'irligi tushmasligi uchun. Xorini narxiga to'xtaladigan bo'lsak, pastda 14 ga 14 xori qilishgan, buni 1 metr 100 ming so'mdan olishibdi. Qadrli tomoshabin, sizga yetkazmoqchi bo'lgan qisqagina ma'lumotimiz shundan iborat edi. Like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashing. Shunda biz qilayotgan mehnatimiz ko'pchilikka yetib boradi va bu bizni ilhomlantiradi. Umumiy hisobni esa kelgusi videolarimizda qoldiramiz va bu uyga qancha xarajat qilingan, ya'ni qancha sarflangan, shular haqida ham video olishga harakat qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turing, like bossangiz ko'pchilikka yetib boradi va bu bizni ilhomlantiradi, yanada mehnat qilishimizga undaydi. Mana bu ustalar xizmat qilishyapti. Telefon raqamlarini opisaniyada qoldiramiz. Hozir siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.